Men Minecraftda eng realistik portlashni yaratdim va men uchta do'stimni epik jangga chaqirdim. Va portlovchi janglar. Avvalo men o'rta asr armiyasidan foydalanib bu shaharga hujum qilaman va 3 daqiqa ichida ular omon qolishsa, ular g'alaba qozonadi. Yo Xudo, yugur! Yugur! Bunga nima deysizlar? Qal'aning eng nozik tarafiga. Qarang yigitlar, osmondan qushcha. Men yonyapman. A, tushib ketdim. Menda ikkita jon qoldi, bolalar, bu yaxshi emas. Nima bu? Boshimga tushdi. Tentlar o'ldi. Bu degani sizlar ikki kishi qoldilaringiz. Meni armiyamni boshlash vaqti keldi. Olg'a! Yo, ularni hammasini qo'lda olmaslik qilich. Qoch! Tezroq, tezroq men oldimga kelishga harakat qiling. Armiyani ko'ryapman. Yo'q! 30 soniya qoldi. Meni 2,5 yuragim qoldi. Siz burchakka tiqilib qoldingiz. Men buni tanladim deb o'ylayapsizmi? Aa, man portladi. Oxirgi umid purtda. Meni yarimta jonim bor. Men bu yerda faqat to'g'ri yuraman xolos. Pichan urib tushmasa bo'ldi. Va menga 1 ball qo'shildi, sizlarga esa 0. Qanaqasiga? Har bir raundda g'alaba qozongan kishi sendvich tarkibini tanlashi mumkin. Va oxirida kim eng kam ballga ega bo'lsa, o'sha sendvichni yeydi. Men sendvichga baliq qo'shmoqchiman. Tushunmadim, siz baliq qo'shmoqchimisiz? Keyingi bosqichda men futuristik tankdaman. Va sizlar bu harbiy bazani raketa uchirgichlar bilan himoya qilishingiz kerak. Omad tilayman. Men uni kelayotganini ko'ryapman. Oh, men ham ko'ryapman. Salom. Oh, yo'q. Yo, xudoyim, men uchta yuragimni yo'qotdim. Men unga o'qitdim, men unga o'qitdim. Menga o'q kerak. O, nima so'radingiz? O'q. Mana sizga o'q. Yo, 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 bu o'q emas. Bu yoqqa keling, bu yoqqa. Meni joyim portlatib yubordi. Xo'p, men unga qarab raketa otdim. Yo xudoyim, tegdi. Hammangiz ajralib ketibsizlar. Bittangizni bo'chalab ochishim kerak. Aqa, kelinglar, qo'r bobo keldi. Soyolamiga teleportatsiya qilyapsiz. Meni jonim yarim qoldi. Bolajonlar, tushlik keldi. Yo'q, men o'ldim. Men uni o'ldirib qo'ydim. Faqatgina ikki kishi qoldi. Bu olovda qaranglar. Hamma yoqda yo'q qilib yubordim. Davay uni chalg'itamiz. Uni uzoqdan otish kerak. O, meni mo'ljallayapti. Siz meni mo'ljalladingizmi? Meni jonim yarimta qoldi. Men o'ldim shekilli. O, yo'q. Yaxshi, men ikki kishini o'ldirdim. Endi bu yoqqa qaytib kelishim mumkin. Siz meni zarbalarimdan qaytmoqchimisiz? Buni amalga oshira olmaysiz. O, yo'q. Menda endi 2, ulardan 0. Endi men xantal qo'shmoqchiman. Xantal qaysidir ma'noda yaxshiroq. Nima, siz xantalni tanlayapsizmi? Siz ikkovi ham og'zingizga kiradi. Yo'q, Karl og'ziga kiradi. Mayli, buni keyin hal qilamiz. Hozirda bu suv osti kemasi qochib ketyapti. Bajarishingiz kerak bo'lgan narsa bu tomdagi hujum vertolyotiga o'tirib, Benga hujum qilish. Hamma ichkariga. Bu qopqonga o'xshayapti. Hozirgina o'zini poyani buzib yubordi. Hali ham imkoniyat bor, hali ham imkoniyat bor. Men tushib ketdim. Chentil, shoshil, shoshil. Men hozir yetib boraman. Kel, bizni devorlar himoya qiladi. Nima, sizlar u yerda yashirinib yuribsizlarmi? Do'stim, bu binoda asar ham qolmaydi. Bu bino juda baland ekan. Vertolyotda oldiga chiqishingizga ruxsat bermayman. Yuzimga deraza urilib ketdi. Tomga chiqdim. Menga ham kam qoldi. Uju, davay, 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 davay. Ular yetib qolishdi. Meni ham kutinglar. Vaqt yo'q. Men qolib ketdim, bolalar. Buni ta'zirini beringlar. Bizda bir ochko bor. Menda 2, ularda 1. Bolalar, shunday qilib sendvichga nima qo'shyapsizlar? Qo'l non. Qo'l non. Bolalar, g'alaba qozonishimiz kerak, buni karlash shart. Sizlar endi meni nuch bosqonimda omon qolasizlarmi? Agar barchangiz bu futuristik shaharda yo'q qilsam, hammangiz o'lasizlar. Agar sizlar meni nuch kemamni yo'q qilsangiz, bir balo olasizlar. Menda qurol bor. Vo, menda jetpack ham bor. Nima, sizlar bu yerda aylanib yuribsizlarmi? Kamroq gapirib, ko'proq urishadi. Aka, Karl, senga men omad tilayman. Mayli, rahmat. To'g'risi, nima bo'layotgan tushunmayapman. Hamma yoq portlab titrayapti. O, menga u tekizdi. Nimaga u meni mo'ljallayapti? Yana u menga tekizdi. Unga faqat men tekizyapman, men ham tekizyapman. Siz hammangiz menga juda ko'p zarba beribsiz. Allaqachon siz pastdasiz. Men unga tekizay. Do'stim, bu yerga qarang. Siz уже o'ldingiz. Meni jonim kam. Sizlardan biringiz hozir yo'q bo'ladi. Men o'ldim. Yaxshi, men Purtni o'ldirdim. Boshqalar qayerda? Men shu yerdaman. Yo xudoyim. Nishonga olyapman, nishonga olyapman. Yaxshi, Chandler. Endi hisob 2-2. Sendvichga keyingi masala. Xo'p, Purp, siz ayting. Pishloqda qo'yaman. Bu meni hayotim davomida eshitgan eng yomon sendvich. Yakuniy sahna uchun men yadroviy bombani portlatmoqchiman. Sizlarning vazifangiz bu yerdan qochish. Nima? Menga bundan ham ko'proq vaqt kerak. Qochishingizni bir necha yo'li bor, lekin hammangiz omon qolishingiz kerak. Bu nuqtani olish uchun sizga omad tilayman. Barcha uchta bunkerda tekshiring. Yaxshi. Men kanalizatsiyani ketyapman. Kasalxona vertolyotini toping. Ular nima qilishini bilmayman, lekin men kasalxona vertolyotiga borishim kerak. Poyezd stansiyasini toping va shahardan qoching. Mendan 350 metr narida. Chandler, nima bo'lyapti? Poyezdga yuguryapman. 5 daqiqa qoldi portlashga. Ha, tezroq poyezdga borishingiz kerak, Chandler. Bunchalik qiyin emas. Xo'p, ancha yaqin qoldim. Ha, buning uchun sizga 5 daqiqa ham kerak emas. Ha, sizda hiylalar yo'qligiga men qanday ishonay? Bu poyezd portlamaydi, shunday emasmi? Kutib turing, nima? Poyezd jo'nab ketishdan oldin siz borib muzlik qutilarni tuzatishingiz kerak. Sizda atiga 5 daqiqa bor, to'g'risi aytsam, siz eng yomonisiz. Yadro qaysidir ma'noda uchish arafasida. Men uni band qilishim kerak samolyotda. Hammamiz qochishimiz kerak bo'lmasa, anavi bo'mog'i sendvich yeymiz. Nima? Aytgancha, siz vertolyotga yoqilg'i olib kelishingiz kerak. Nima? Hali yoqilg'i? Ha, to'g'ri, siz hali 3-5 soniyada olib kelishingiz kerak. Xo'p, men bitta yoqilg'ini ko'rdim. Men imkon qadar tez harakat qilyapman. Yer osti bunkeriga qanday kiraman o'zi? Xo'p, ikkita buzlik tayyor, yana bitta qoldi. Men ikkita yoqilg'ini oldim. Oxirgi yoqilg'i esa 300 metr narida. Uni olsam bo'ldi, hammasi tayyor. Oxirgi quti tayyor. Men kirish joyini ko'ryapman. Qiziq, siz kanalizatsiyani qanday ko'rdingiz? Uni men hididan. Siz aslida shahardan qochmayapsiz. Siz tanlashingiz kerak bo'ladi. Yadroviy bombaga borish yo uchta bunkerda birini topish. Nima? Sizda yer osti garaji, kanalizatsiya bor yoki maydonga kelsangiz yadroviy boshpana bor. Yadro quroldan omon qolish uchun ajoyib joy emasga o'xshaydi. Xo'p, men tayyorman va let's go! Men yutdim. Qoyil, Chandler, sen birinchi bo'lib qochding, lekin Purp bilan Vali bir yutsa, keyin sen g'alaba qozonasan. Xavotir olma, ular albatta bajaradi. Qoyil, Chandler qochib ketdi. Menda esa uchuvchi yoqilg'i bor. Endi tezroq samolyotga borsam bo'ldi. Purp, senda 1,5 daqiqa qoldi. Ha, bilaman. Zinapoydan chiqsam bo'ldi. Bu nezretli bunker. Eng qiyin buziladigan bloklardan biri. Nima? Oyna? Valiber, boshpana haqida o'ylayapsanmi? Ha, meni yagona xavotir olayotgan narsa bu oynalar. Xo'p, siz tezroq o'ylang, sababi sizda 1 daqiqa qoldi. Agar yadroviy qurol tushsa, men qatga bekingan bo'lardim. Albatta bunkerga. Menda 3 ta yoqilg'i bor. Agar kutilmagan narsa bo'lmasa, hammasi yaxshi bo'ladi. 5 soniya qoldi. Men tomga chiqdim. Menda hamma yoqilg'i bor. Bo'ldi, ketishga tayyorman. Valiber, senga omad. Purp, sen buni uddalading, lekin bu yerdan qochib ketishing kerak. Yeah! Yo'q, vaqt o'ta kam. Men kanalizatsiyaga tezroq tushishim kerak. Xo'p, Valiber, oxirgi umidsiz. Chandler bilan Purp qochib ketdi. Siz qoldingiz faqat. Ishonchingiz komil bu yerda tirik qolishingizga? Ha, meni ishonchim komil. Rostdan ham umid qilasizmi bu yerda tirik qolishingizga? Ha, 5 soniya qoldi yadro tushishga. It's time to drop the nuke. O yo'q! Nihoyat! Iltimos, men tirik qolay. Bu menimcha yaxshi qaror emasdi. Valiber, to'g'ri qaror qildingmi? Salom. Valiber. Yeah, men tirik qolibman. Tabriklayman. Endi sizga 3-2. Bu degani men sendvich yeyishim kerak. Oxirgi indiretma. Oxirgiga muzqaymoq. Mana sendvich. Mana suvli. Albatta obuna bosinglar. Normallik qusadi.